Agar siz kimdir sevib qolsangiz, sizni miyangiz narkomanni miyasiga o'xshab ishlashni boshlaydi. Ko'pchilik bilmasligi mumkin, lekin insonni miyasi sevgi paytida juda ham katta gormonal zarbaga uchraydi. Va bu yerda uchta asosiy neyromediator sevgi hissiga javob beradi. Birinchisi bu dopamin. Ya'ni siz sevgan insoningizni ko'rganingizda o'zingizni juda ham yaxshi his qilasiz. Sizda o'sha eyforiya uyg'onadi. O'sha yagonasini topdim degan fikr aynan mana shu neyromediator orqali sizni boshingizga keladi. Miyangizga, ongingizga. Ikkinchi neyromediator bu oksitotsin. Ya'ni bu inson sizga o'zini tortishini ta'minlab beradi. Ya'ni shu inson oldiga borgisi keladi, shu inson oldida turgisi keladi, o'zingizni yaxshi his qilgisi keladi va shu narsaga aynan oksitotsin javob beradi. Uchinchisi, uchinchi neyromediator bu vazopressin. Vazopressin bu sodiqlikka javob beruvchi gormon. Mana shu insondan boshqasini o'ylamaysiz, shu insonga sodiq turasiz. Eng qizig'i, dopamin tushib ketganda, ya'ni insonni ko'rmasangiz, insonni oldida bo'lmasangiz yoki u inson ketib qolsa qayergadir, siz o'zingizni baxtsiz his qilishni boshlaysiz va narkoman odamni miyasi ham.